Bostonluq tumani Oqtosh Soyliq mahallasida 8 sotxli dachamiz. Binoyimizni ko'rayotganingizdek, bir qavat binolarimizning maydoni 400 kvadrat. Kiruvurishdan boshlab hozir video obzorini qilib beraman sizlarga. Kiruvurish avtomatik darvozamizni o'rnatilgan. Keyin bu yerda vhodnoy eshigimiz, yonida yozgi oshxonamiz, bu yerda moykasi, bu yerda ko'rayotganingizdek gaz qo'yish uchun joy tashlangan ikkita qozon o'chog'imiz va bu yon tarafimizda bo'lsa barbekyu zonamizda qilingan. Bemalol darvoza xonamizdan tegi 3ta mashina sig'adi, ya'ni 2ta yonma-yon, bitta bu yon tarafga qo'yiladi. Keyin yozda o'tiradigan besedkamiz alohida mana mana shu tarafda qilingan. Ko'rayotganingizdek, bu yerga bemalol bitta katta tapchan yoki bitta srednyi tapchan va yonida stol qivorsanglar bo'ladi. Keyin kirishimiz bilan o'ng qo'limizda ko'rayotganingizdek katta basseynimiz joylashgan va bu dachamizda 2ta basseyn, ya'ni ham yozgi ham qishki basseynlarimiz joylashgan. Bu yon tarafimizda ham bitta o'tiradigan joyimiz qilingan. Asosiy kirishimiz bitta katta podvalimiz joylashgan. Podvalimizda bo'lsa uyimizning isitish tizimi, kotelnisi joylashgan. Keyin bu yoqda qishki basseynimizdagi ham ko'cha tarafdan ham uyi ichidan kirsa bo'ladi. Planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman hozir sizlarga. Vhodnoy eshigimiz kirishimiz bilan oshxona, zal, studiya qilingan. Bu yerda oshxonamiz stol stul butki qo'yilsa, shunda bu yon tarafimizda bemalol divanni zona qivorsanglar bo'ladi. Sharoit ko'rayotganingizdek bemalol televizorli burchagimiz bu yoqda ko'rayotganingizdek vinitsianka qilingan qora oq qilib juda chiroyli chiqqan. Tosh effektini beradigan bo'lib chiqqan. Albatta o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar, qanaqa chiqqan. Keyin mana shu uzun yo'ligimizdan xonalarimizga o'tiladi. Birma bir kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa, shunda basseynimizning zonasi joylashgan. Bu qishki basseynimiz ko'rayotganingizdek qishki basseynimiz ham mana shunaqa katta qilingan. Panoramli oynali hovlimiz tarafga qaragan basseynimizning o'zi basseynimizning yonida jakuzili qilib qilingan ko'rayotganingizdek. Keyin bu yerda o'zini dush vayasi joylashgan. Keyin bu tarafta bo'lsa sanuzilimiz joylashgan va albatta basseyn bo'lganidan keyin o'zini yonida bo'tu ham turetski hammami qilingan va shunda yonida bo'lsa saunasi ham joylashgan. O'shanda 2ta bo'ldi, ham sauna ham turetski hammamimiz joylashgan basseynimizning zonasida. Endi yotoqxonalar bilan birma-bir tanishtirib o'taman sizlarni. Bu birinchi spallamiz. Ko'rayotganingizdek bu spallamizning oynalari mana shu hovlimizda yon tarafida kichkinagina hovli qolgan. Xonamizga yorug'lik tushishini ko'rasizlar, quyosh tushadi, havo aylanadi bu xonamizda. Ikkinchi spallamiz bu. Bu har bitta xonamizda ko'rayotganingizdek uje karnizlar ilib qo'yilgan, har bitta xonamizning o'zini pardasi ilib beriladi. Opshiy sanuzilimiz joylashgan bu yerda. Shunda sanuzilimizning yonida 3-chi spallamiz. Bu spallamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan spalla. Orqa hovlimiz tarafga oynalari qaragan va bu spallamizning o'zini ichida sanuzil dushvayasi bilan joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu yana bitta spallamiz. Yana bitta katta spalla. Keyin bu spallamizdan ham ko'rayotganingizdek mana bu aboy xuddi vinitsiankani effektini beradigan qilib qilingan, juda chiroyli. Bu binoyimizdan orqa tarafga o'tiladi. Orqa kichkinagina hovlichamiz bor va u hovlimizdan bo'lsa igravoy zonaga o'tiladi. Ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa kichkinagina orqa hovlimiz qoldirilgan va bu orqa hovlimizdan shunda igravoy zonamizga o'tiladi. Bitta katta qilib bu yerda stadion qilib qo'yilgan, iskustinni gazondan juda chiroyli chiqqan ideya. Masalan asosiy binoda yosh kattalar o'tirursa, bu yerda yoshlar o'zi bemalol ko'rayotganingizdek ham voleybol, ham futbol o'ynaydigan stadion qilib qo'yilgan. Devorlarimizni ko'rayotganingizdek chiroyli podsvetkalar qilingan, butun dachamizga aylanasiga kechqurun ham vidlari juda chiroyli bo'ladi. Sotilyapti bu obyekt, biz reklama qilib berdik. 8 sotxli dacha, binolarimizning kvadraturasi bo'lsa 400 kvadrat, ham qishki ham yozgi basseynlari bilan. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, joyi egalarini bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olasizlar.